internetda ko'raman, $3000 bloger aytadi, $3000 uyli bo'lishingiz mumkin, $2000 uyli bo'lishingiz mumkin. Umuman unaqa iloji yo'q. Odamlar ishonmaydi. Hammasi yolg'on, yolg'on. 30 million bilan 50 million bilan joy beramiz. Deb reklamadan olani FIFA ishini o'xshatamiz. Ko'rasiz, 5-dajamiz. Sakra, tutqalaman bidonga o'xshataman-da. Tasavvur qiling. Bitgan katastrof tayyor joy bo'lsa, 50 kvadrat deb olaylik. Kami 6 million. 300 million so'm bo'ladi. Size 300 million so'mlik joyni boring 50 million boshlang'ich to'lab berdingiz. 250 million qoldi-ku. 250 millionni oyna 5 milliondan to'lasangiz choy bo'ladi. 50 oy bo'ladi, to'g'rimi? 50 oy deganingiz kamida 4 yil. Bu savol. Bu to'la siz o'zingiz berolmadi shunday. Bugungi 5 million bilan ertangi 5 millionning qadri bormi? Farqi bormi? O'tda 4 million kvadrati. Bu yil 6 million. Yildan yilga inflyatsiya kuchli bo'lib boryapti. Shuning uchun har xil propaganda, reklamalarga ishonmanglar. 30 milliondan katastrof tayyorlash bermaydi. Sizga 30 milliondan berdikmi, qatlamini vaqti beradi, o'sha 2 yil bitadi. 2 yil siz to'lab bo'lasiz. Yuring qiziqlarni, bilasizmi? 2 yil to'lab bo'ldingiz-ku. Sizga chaqiradi. Ahmadjon demaga. 2 yildan so'm to'lading. Oyna 5 milliondan to'lading, 24 oy 150 million to'ladim. Xo'p, bergan 50 millioningdan 170 million so'm pul bo'ldi. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Joy 360 million edi? Ha, 360 million edi. Qanday summani kredit olib yapasanmi, naqd berasanmi, joylarni o'tib beramiz. Deydi. Shuning uchun joydakda iltimos. Yaxshilab shartnomani o'qing, shartnomani. Pulingiz qachon qaytadi? Pulingizni qachon qaytarib beradilar? Pulingiz qachon olib bo'lgan ketasiz? Ko'rish qachon bitadi? Deb qachon bo'ladi? Farq majburiy shartnomalarni alohida o'qing. Qo'rqib ketavermang.